Biza o'zimizni O'zbekiston milliy terma jamoamizni qo'llab quvvatlash uchun Meksika o'yiniga tashrif buyurdik. Bizada shunaqa holat bo'lib qoldi, bizani o'yinimiz raqib tomondan joyimiz bo'lib qoldi va bitta shuncha bir yuzlab kolumbiysklarni orasida biz o'tirib qoldik. Orqamizda ham, oldimizda ham faqat kolumbiysklar edi. И o'yin boshlandi. Bu o'g'ilcham juda yam futbolni yaxshi ko'radi, umuman milliy terma jamoamizni ashaddiy fanatlaridan edi. Birinchi gol urilgandan keyin qanaqadir judayam tushkun holatga tushib qoldi, lekin нормальный kechyotgandi. Keyin Abbos Fayzullayev urdilar, juda xursand bo'ldi. Keyin uchinchi golda emotsiyasini tutib tura olmadi va shunaqa qarasak, уже yig'lashni boshlayapti. И buni ko'rgan Kolumbiya, raqib komandamiz Kolumbiyasi shunaqa to'xtatishdida, ular o'zi xursand bo'lib, o'zini vatanini bayrog'ini ko'tarishayotgandi. Keyin "Baby, baby, xafa bo'lmang", o'zini tilida "O'zbekiston yutdi, biza yutmadik, O'zbekiston yutdi", deb buni поддержка qilishib, ko'nglini ko'tarishdi. И bayrog'imizni olib, buni qo'llab qo'ltiqlab ko'nglini ko'tarishdi va o'zlari o'sha jarayonni, kadrni o'zlari olishdi. To'ppa to'g'ri, man judayam bu Kolumbiya xalqiga judayam yana ham hurmatim oshdi, chunki judayam bolajon xalq ekan. Masalan, umuman agressiya yo'q, shu bitta yosh bolakay qo'yni o'ksimasligi uchun qo'llaridan kelganini qilishdi.